Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu dasturimizda qotillik qurboniga aylangan o'zbek shou biznes vakillari haqida ma'lumot berib o'tamiz. Biz quyida tilga olacak 3 qotillik aynan nafsga muttalik tufayli sodir bo'lgan edi, deb yozadi jurnalist Anvar Namozov sayyod.com saytida chop etilgan maqolasida. Birinchi. Bugungi yoshlar Laylo Aliyevani tanimasliklari mumkin. Ularga Rayhon va Shahzoda bo'lsa kifoya. Vaholanki, 18 yil muqaddam Laylo hozirgi tilda aytganda mega yulduz edi. Laylo Aliyeva 1975 yili Samarqandda tavallud topgan. Uning bolaligi Toshkentda o'tdi. Qizaloqning chiroyli ko'zlari yo'dakligidan e'tiborni tortdi. 2 yoshida moda jurnalida rasmlari chiqdi. Dastlab poytaxtdagi 110-chi maktabda, keyin xoreografiya bilim yurtida tahsil olgan Laylo tengdoshlari orasida yaqqol ajralib turardi. Semuruq oromgohidagi go'zallik tanlovida yuqori o'rinni olganida u 10 yoshda edi. Laylo ham qo'shiq kuylar, ham raqs tushardi. Keyinchalik televizor ekranlarida paydo bo'ldi. Bir nechta video kliplari chiqdi. Muxlislar orttirdi. San'at ahlining hurmatiga sazovor bo'ldi. Biroq aynan hamkasblari tomonidan vahshiylarcha o'ldirilishi Laylo'ning 7 uxlab tushiga ham kirmagan edi. Uning suratlari orasida bo'ynida tilla zanjir, barmoqlarida oltin uzuklar taqib tushgan rasmlari ko'p edi. Laylo bolaligidan taqinchoqlarga o'ch bo'lgan. Aytishlaricha, buvasi yirik zargar o'tgan. Buvasi ham bu hunardan boxabar edi. Layloning o'ldirilishiga ana shu tilla taqinchoqlar sabab bo'lgan. Mashhur kechada Laylo Aliyevaning eshigini o'sha paytda mashhur bo'lgan Al Vakil guruhining 2 nafar yigiti taqillatdi. Laylo ularni tanigani uchun ham mehmon sifatida qabul qildi. Aks holda yarim kechada eshigini ochmagan bo'lardi. Biroz hol ahvol so'rab o'tirishgach, ular kutilmaganda Layloga tashlanishdi. Ojiz ayol ikki erkakka qarshi nima ham qila olardi? Bu uning taqdiriga bitilgan so'nggi kecha bo'lib qoldi. Laylo Aliyeva 42 joyidan pichoqlab o'ldirilgan. Qotillar uning barcha tilla taqinchoqlarini, hatto barmog'idan chiqishi qiyin bo'lgan uzugini sovun surkab sug'urib olishgan. Ular jazolandi. Oliy jazoga hukm qilindi. Keyinchalik esa hukm qaytadan ko'rib chiqilib, ular qamoq jazosini o'tab chiqishgan. Biroq endi Layloni tiriltirib bo'lmasdi. U eng sara qo'shiqlari jamlanmasini Sen mening orzuyim deb nomlagan. O'sha 1998 yili Laylo 20-avgustdan 10-sentyabrgacha Turkiston saroyida konsert o'tkazish uchun shartnoma ham tuzib qo'ygan edi. Afsuski, yosh yulduzning 20 kunlik konserti o'tkazilmay qoldi. Laylo Aliyeva 23 yoshida vahshiylarcha o'ldirildi. Layloni dafn etishgach, bir oy o'tmay otasi ham vafot etdi. U og'ir musibatni ko'tara olmadi. Laylo Aliyevadan yolg'iz o'g'li Jasurbek yodgor bo'lib qoldi. Iskandar Azamov Kan Multi 1978 yilda tavallud topib, 2006 yilda vafot etgan. Skan Multi taxallusi bilan tanilgan Iskandar Azamov 1978 yilning 25 noyabrda tug'ilgan. U kinorejissor, ssenariyist, televizion tasvirchi va aktyor edi. 1996 yildan e'tiboran o'zbek televideniyasida ishlay boshladi. Kult Pahod, Avlod, Kompyuter Asia, Klipamet ko'rsatuvlarini tashkil etishda qatnashdi.
1997 yildan boshlab vafotiga qadar 100 ga yaqin musiqiy video kliplarini suratga oldi. 2003 yili Moskvada CTC kanalida postanovkachi operator bo'lib ishladi. Yodingizda bo'lsa, Skan Multinning Hoja Nasriddin O'yin boshlandi nomli badiiy filmi rosa reklama qilingandi. Bosh rollarni Iskandarning o'zi va xonanda Sagdiana ijro etishgandi. O'shanda bu san'atkorlar o'rtasida ishqiy munosabatlar borligi haqida gap-so'zlar ham chiqqan. Mazkur gap-so'zlar qanchalik rost yoki yolg'on, Sagdiana fevral oyida Moskvaga uchib ketgani haqida ma'lumotlar bor. Hoja Nasriddin o'yin boshlandi. Hech qaysi kino asar yarim yil mobaynida reklama qilinmagan bo'lsa kerak. Rolikda filmdagi eng qiziq lavhalar berilgandi. Bu esa tomoshabinlarning qiziqishini yanada kuchaytirib yubordi. Biroq, xuddi Mumin Oripov kabi Skan Multi ham o'z filmining premyerasiga yetib kela olmadi. 2006 yilning 23 iyun kuni 28 yoshida o'zining uyida ikki nafar yigit tomonidan shafqatsizlarcha pichoqlab o'ldirildi. Skan Multi qotillar bilan shaxsan tanish bo'lgan. Ular Iskandar Azamovning xizmatini ado etib yurgan mardikor yigitlar edi. Qotillarning Skan Multini o'ldirishidan muddaosi pul bo'lgan. Pichoq bilan berilgan zarbalar uning umriga yakun yasadi. Kompyuterda ishlab o'tirgan Skan Multi o'z hayotiga tajovuz qilishlarini kutmagan ham. Qotillar uning orqasiga va yuragiga bir necha marta pichoq urishgan. Jinoyatchilar yirik ko'lamdagi kinokomediyani suratga olgan rejissyorning uyida boylik ko'p deb o'ylashgandi. Bunday bo'lib chiqmadi. Qotillar ushlanib, tegishli jazolarini olishdi. Rahmatilla Mirzayev. Rahmatilla Mirzayev 1954 yil 22 sentyabrda Toshkentning Qashqar mahallasida tug'ilgan. U bolaligida otasidan yetim qoldi. O'rta maktabdan so'ng o'sha davrda Toshkent teatr va rasmchilik instituti deb ataluvchi, bugungi kunda Toshkent madaniyat va san'at institutining aktyorlik bo'limiga o'qishga kirib, tahsil oldi. 1976 yili televideniyada o'tkazilgan diktorlar tanlovida ishtirok etib, yuzlab nomzodlar ichida g'oliblar qatorida ishga qabul qilindi. Shu faoliyati televideniyada o'tdi. Axborot va boshqa dasturlarini olib bordi. Dildagi gaplar ko'rsatuviga mualliflik qildi. U har qanday ko'rsatuv va dasturga professional darajada yondashardi. Ko'rkam qiyofasi, o'ktam ovozi tufayli ko'plab tomoshabinlar qalbidan joy egalladi. Bir diktor qilishi kerak bo'lgan hamma ishni muvaffaqiyatli o'tkazdi. U to'ylarda o'rtakashlik, konsertlarda boshlovchilik ham qildi. Uzoq yillar televideniyada faoliyat ko'rsatgan Rahmatilla Mirzayev 2014 yilning 22 sentyabrda o'zining 60 yoshini qarshiladi. U O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasining oliy toifali unvonli suxandoni edi. Rahmatilla Mirzayev rollar ijro etgan videofilmlar bizga yaxshi ma'lum. U salbiy qahramonlarni ham qoyillatib o'ynagan. Rahmatilla Mirzayev 3 farzandning otasi va 2 nevaraning bobosi edi. Aytishlaricha, Rahmatilla aka qanchalik mashhur bo'lmasin, nihoyatda kamda sodda bo'lgan. Ko'chada qiynalgan kampir yoki cholga ko'zi tushsa, mashinasini to'xtatib, albatta olib ketgan. Kimnidir shifoxonaga yotqizish kerak bo'lsa, ko'maklashgan. Juda ko'plab insonlarga yaxshilik qilgan. Uylaridan odam arimasdi. Yana bir gap, Rahmatilla aka nihoyatda shoshib yurgan. Bir umr shunday bo'lgan. Doimiy ravishda shoshilgan odamlarning taqdiri esa qandaydir ayanchli tugaydi deyishadi. Rahmatilla Mirzayevning oilasi ikkita edi. Ikkinchisi Shahri Nigohi. Birinchi oilasidan ikki nafar Zarifa va Umidjon. Ikkinchi oilasidan bir farzand Shodiya dunyoga keldi.
ammo umrining og'irida yakka o'zi yashagan haqida ma'lumotlar bor. 2015-yilning 1-mart kuni Rahmatilla Mirzayev qizi Shodiya bilan G'ulomjon Yoqubovning konsertiga boradi. Konsertni tomosha qilishadi. O'sha kuni yakshanba edi. Konsertdan keyin qizini onasining yoniga yuborgan. Rahmatilla Mirzayev hovlisiga yo'l oladi. Ertasiga 2-mart kuni erta tongda u o'z uyining yer to'lasida pichoqlab o'ldirildi. 60 yoshli Rahmatilla Mirzayev Zangiota tumanining Chuvalanchi qishlog'ida istiqomat qiluvchi Qudrat Shoazizov tomonidan shafqatsizlarcha o'ldirildi. Dastlabki tergov davomida jinoyatga suxandonning o'g'li Umid Mirzayev ham aloqador ekanligi aniqlandi. 2015-yilning 8-avgust kuni O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Rahmatilla Mirzayevni qasddan o'ldirgan qotillarga nisbatan qo'zg'atilgan jinoiy ish o'z yakuniga yetdi. Toshkent shahar sudi mazkur qotillik bo'yicha Qudrat Shoazizov va Umid Mirzayevni aybdor deb topdi. Sud hukmiga ko'ra jinoyatchilar o'z jazosini olib, Qudrat Shoazizov 14 yil, Umid Mirzayev esa 18 yilga ozodlikdan mahrum etildi. Xalqimizning sevimli suxandoni, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi, O'zbekiston teleradio kanali suxandoni Rahmatilla Mirzayev poytaxtdagi Minor qabristoniga dafn etildi. Yuqorida sanab o'tgan yurtimizning eng suyuk farzandlari bizning qalbimizda abadiy qoladi. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun muhimdir. Dasturlarimizdagi kamchiliklar uchun uzr so'raymiz. E'tiboringiz uchun rahmat.